Biz Anjondamiz, Jahon bozorida eng optim joy, eng lider kuhunni mebellar chetda bo'ladi. Faxriddin akami ishlaridan ko'rsatib boryapmiz. Narxni qanchaga yetib boradi muddati, sifati, dastlabki barcha ma'lumotlarni sizlarga berib o'tamiz. Faxriddin aka, mana shu ko'zimga juda ham chiroyli ko'rindi. Mashinadan boshlaylik aka. Bular aka. Razmeri qanaqa bu? 4.20 aka razmeri. 4.20. Bu 2.30 aka. Aha. Xo'p. Narx qanaqa aka? 12 million so'm kam. 12 million so'm. Qana ish qilingan bu hali vakuumli? Bu vakuumli, ha? Batlari hali zavod bosmadan. Bosilgan, chiqib ketmaydi. Keyin bitta narsa borki, obunachilarimizni o'rniga o'zim qo'yib savollar beraman. Xo'p, bu ish ketmaydi aka, mana shu toshim. Bu rossiyski. Bu ishlaydigani qanaqasi bu ishadi? Bu oddiylari ishib ketadi, to'g'rimi? Ha, bu ha, bo'ldi, o'zi bilinar ekan, bittada bilinar ekan. Bu ishimaydi, to'g'rimi? Uzoq xizmat qiladi, xudo xolasa. Ranglari ham uchib ketmaydi. Necha pul qilib berasiz aka biz obunachilarga? Metrini aka 2 million so'mdan qilib beramiz. 2 million so'mdan qilib beriladi. Agar zakaz bersa, uylarga borib ham chiroyli qilib joylardan kelib chiqib, xaladendagi o'rnini chiqarib, siz zo'r qilib beriladi, to'g'rimi aka? Mana, juda ham chiroyli. Bu ham ichida bo'ladi? Aha, ichida bo'ladi. İçide bo'ladi. Mana. Svetlari xudo xolasa, diodlari chiroyli yonadi. Xo'p, yana qaysilardan ko'rsatinglar aka? 240lik. Bu ham zo'r ekan-a, boshqacha fason. 240 a bu? Bu ham qalini, yaxshisidan ekan-a bu. Bu narxi nech pul? 2 million 700 ming so'm. Bu oddiy-a? Aha. Zavodski. Mana. O bu tomondagichi? Bir xil narxlari. Ketaveradi. Zakaz qilishadigan bo'lsa, zakazlariga qarab chiroyli qilib qilib beraveradi. Ranglarini ham tanlashaveradi aka. Ho, bu kichkinalarimizchi? Bularni 1.5 million so'm kam bor aka, 1.5 million. Aha. Ana do'stlar. Pullaringga qarab ketaveradi. Sekin narx oshgan sari, demak sifati ham oshadi. Misol garantiyasi o'shanga qarab ketaveradi. Misol garantiya qanchagacha beradilar sizlar? Garantiya 3-4 yil bor. 3-4 yil bor. Xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Ana do'stlar, zakaz berishadigan bo'lsa, qatlargacha dastlabkamiz bor aka. Anjon. Anjon bo'yicha bor. Qolgan viloyatlarga kelishgan holda qilib beriladi. Misol boshqa nimalarga ham chiqilaveradi. Toshkentlarga ham zakazga olib borib qilib beriladi. To'g'rimi aka? Kelishinsa bo'ldi. Murosa qilib kelishinsa. Xo'p, buni narxi nech pul? Bir xil aka, bir xil. Xo'p, narigisichi uni? Uni 5 million so'm ham bor. 5 million so'm. Asosiy nimada narxi o'zgaradi aka? Rossiyskiy aka. Aha. Ichlari kengligi, kengligi aka, vakuumli. Aha. Bo'yiga qarab aka. Bo'yiga qarab narxlar o'zgaradi. 4.20. Kafeli ham ichida bo'ladimi aka? Kafeli ichida. Kafeli ichida. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ma'lumotlar berib o'tdik. Albatta sodda, siz chiroyli qilib sizlar tushunadigan holatda diosyomkalar qilib o'tdik. Agar olmoqchilar bo'lsa, nomerlarda qoldiramiz. Bemalol telefon qilsalaring chiroyli qilib kelishtirib beradilar.